Yo'l yo'lakay davom etyapti. Mana Mayapga sezon boshlandi уже. Kelaverasizlar. Mana hamma tomonda odamlar. Biz ham hozir joy qidiryapmiz. Mana hamma kelyapti. Bugun 20-mart, Qurbon hayit. Mana. Mayapga buyoq, xudo xohlasa. 20-mart, Qurbon hayit. Hamma Mayapkada. Shu bilan birgalikda biz ham Mayapkaga chiqamiz. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Davom etadi. Hozir bir joyga keldik. Yaxshi joy qidiryapmiz o'tirishga. Mana bu. Mayapga buyoq, Mayapga. Biz Mayapkaga keldik. O'tin topamiz deb, o'tin yo'q. Hozir endi mana sho'ralarni sindirib tayyorgarlik ko'ryapmiz. O'tin olib kelish esdan chiqmasin.